Madina mudofaasi. Muallif Ismoil Bilgin. 3-chi bob. Isyon vaqt o'tib kuchayadi. Isyon chiqarganlar bu isyonlarga qarshi yana isyon ko'taradi. Sharif Husayning o'g'illari Madinadan chiqqach, endi o'rtadagi rishtalar tobora taranglashib, uzilish arafasiga kelib qolganini Fahriddin Poshsho ham, Basri Poshsho ham juda yaxshi tushunib turardi. Bundan bu yon hamma narsa bo'lishi mumkin. Imkon qadar tayyor turishlari kerakli, choralarni ko'rib qo'yishlari kerak. Kechki ovqatdan so'ng ikki qo'mondon Basri Poshshoning Madina temir yo'l vokzalining shundoqqina shimolida joylashgan qarorgohida uchrashdi. Qilinadigan ishlar xususida gaplashib oldilar. Poyez yo'lidagi bekatlarga telegraf simi tortilib, u yerlarga hujum bo'lish ehtimoli borligidan ogohlantirildi. Tunu kun hushyorlikni qo'ldan boy bermaslik tayinlandi. Bundan tashqari Madina qalasi ham mudofaa jihatidan ko'zdan kechirildi. Shahar atrofiga kuzatuvchilar qo'yilib, himoya to'siqlari hozirlandi. Erta tongda cho'l va Madina shahri uzra quyosh nuri qizarib ko'rinar ekan, ikki poshsho qattiq charchoqdan o'tirgan joyida uyquga ketgandi. Bomdodga azon aytilayotgan mahalda uyg'ondilar. Fahriddin Poshsho jimgina xonadan chiqdi. Masjidi Nabaviyga borarkan yana o'tgan kungi hayajon va sevinchni tuya boshladi. Salom berayotgan odamlarga ham e'tibor qilmay odimladi. Boshi g'ovlab ketgan, bundan keyin nima bo'ladi? Isyon qayerda, qachon boshlanadi? Temir yo'l ham bosqinga uchrashini biladi, ammo bunchalar uzun poyiz yo'li qanday himoya qilinadi? Qanday qilib qatnovga ochiq qoldiriladi? Badaviylar jang maydonida erkakcha jang qilishdan ko'ra ko'proq ur-qoch bilan odamni charchatishi haqida o'ylay boshladi. Ayniqsa Lawrence bu ishning ichida bo'lsa, kutilmagan hujumlar ham bo'lishi mumkin. Bularning bariga qarshi sanoqli qurol-yaroq va askar bilan qanday kurashish mumkin? Bu savollarga qat'iyat bilan javob berdi. Barini yengib o'tamiz. Ha, hammasini. Qat'iy qaror miyasidagi aralash-quralash qorishib yotgan tumanli fikrlarning tarqalishiga sabab bo'ldi. Qo'lni qo'lga beramiz. Dilni dillarga bog'laymiz. Bu muqaddas zaminda o'zimizni har jihatdan yangilaymiz. G'ayratimizni oshirib, to'siqlarning barini yengib o'tamiz, deb o'yladi. Madinaning to'rt tomoni ham tog'lar bilan qurshalganga o'xshaydi. Shaharning devon darvozasi g'arbida, biri Usmon, Qubbo darvozasining shimolida Uhud tog'i, vokzalning janubida Savatepa bilan Ositepa, Makka yo'li darvozasining janubi sharqida esa Jahannam tog'i joylashgan. Bu tepalik va tog'lar xuddi Masjidi Nabaviyning to'rt minorasini eslatuvchi shaklda Madinaning to'rt tarafidan joy olgan. Quyosh nuri ilk ana shu tepaliklarga tushadi va botayotganda ham sunik shulasi yana shu devorlarga kelib turilib, keyin cho'ldagi barxanlar ustiga yoyiladi. Qumni paypaslagan quyosh nuri sekin-asta o'rnini oqshomga, keyin tungi salqinlikka bo'shatib beradi. Savatepaning qoyalarida kuzatuvchilik qilayotgan askarlar Madinaga qaytadi. Ular keltirgan xabar sekin-asta chambar torayib borayotganini ko'rsatadi. Ositepa va Jahannam tog'i isyonchilar qo'liga o'tdi. Bu shumxabar qarorgohdagi zobitlarni hayron qoldirmadi. Hech kim bu holatga ajablanmadi ham. Tepaliklar etagida bir necha kuzatuvchidan boshqa hech kim yo'q. Faysal va Alining sekin-asta to'plana boshlagan badaviylari bu yerlarni osonlik bilan qo'lga kiritdi. Ositepadan ham ko'ra Jahannam tog'ining ahamiyati katta. Madinadan Makkaga olib boruvchi yo'l undan boshlanadi va Ali qudug'i deb ataluvchi quduq ham shu yerda joylashgani suv g'amlab olish imkonini beradi. So'nggi xabarlarga qaraganda isyonchilar asosan Ositepada to'planyapti. Vaziyat tobora og'irlashyapti. Isyon olovi alanglanishi uchun bir uchqun chiqarishga urinish bo'lyapti. Fahriddin Poshsho qarorgohdan chiqib Usmoniylarga tegishli ajoyib asar hisoblangan temir yo'l vokzali tomon borarkan olomon bir chayqalib oldi. Hamma vokzal tomon chopa boshladi. Xususan turk askarlari va ayrim mahalliy aholi vakillari necha kundirki tikan ustida o'tirgandek bezovta. Shu bois qulog'iga yetib kelgan gaplar rost yolg'onligini ko'zi bilan ko'rib, ishonch hosil qilish uchun vokzalga yugurdi. Ularning qulog'iga shahardagi ba'zi josuslar orqali albatta bundan buyon hech qanday poyiz kelmasligi, bu yerdagilar oziq-ovqatsiz va suvsiz qolishi haqidagi vahimali xabarlar chalingan.
Xalqning bu vahimasiga hayron qolgan podsho poyiz ovozini eshitgach, olomonning jonlanib qolgani sababini anglagandek bo'ldi. Qadamini tezlatdi. Vokzal binosini bir boshdan ko'zdan kechirmoqchi bo'ldi. Balantroq joyga chiqib, poyiz kelayotgan tomonga diqqat bilan tikildi. Biroz o'tib, uzoqdagi muyulishdan poyiz ko'rindi. Morisidan ingichka tutun osmonga o'rlanardi. Bu tutun havoning musaffo va sokinligidan sekin asta ko'tarilardi. Qora tutun billur moviylikka yoyilardi. Poyizning bor yo'g'i 3 ta vagoni bo'lishiga qaramay, yon tomonga sollana-sollana yaqinlashib kelardi. Poyiz ko'ringan paytda xalq va askarlarning ko'nglini o'zgacha sevinch qopladi. Ana, poyiz kelyapti. Shom yo'li yopilmabdi. Oziq-ovqat uzilmas ekan. Och qolmas ekanmiz. Ona yurtimizdan maktub va hadiyalar keldi. Hatto shu poyizdan ham ona do'lining hidi keladi-ya. A, yaxshilik va tuproq isi. Poyiz sekin asta vokzalga yaqinlasharkan birdan ovozlar tindi. Jazirama bilan birga odamlarni cho'lg'ab olgan qandaydir sukunat hukmron. Barchaning ko'zi poyizda. Yuraklari qinidan chiqib ketgudek bo'lib urardi. Negadir hammani qandaydir yuk bosgan, hamma go'yo o'zga olamda yurgandek. Poyizni ko'rgandagi xursandchilik o'rnini tez orada hayronlik va mahzunlik egalladi. Hamma nahotki deb yubordi. Umidvor bo'lib turgan qalblarda sevinchdan ochilgan gullar birdan bo'ynini bukkancha so'lib qoldi. Eng ko'p askarlar hayron bo'ldi. Ular ona vatani, ona do'li va Istanbul bilan bog'laydigan vositaning bu ahvolda vokzalga kirib kelishiga astoydil qayg'urdi. Barchaning xayolida bundan keyin nima bo'ladi degan savol qaynandi. Askarlarning yonidagi xalq ham oziq-ovqatsiz qolishdan qo'rqdi. Ular poyizning umidbaxsh ketishiga qattiq ishongandi. Xuddi bundan buyon ham vagon-vagon oziq-ovqat kelaveradi va Malinada yoyilgan vahima o'z-o'zidan barham topadigandek edi. Qisqasi, vokzalda to'plangan barcha uchun bu poyizning ahamiyati katta ekani aniq. Poyiz vokzalga kirib kelayotgandagi hayajon sababi ham shu. Bundan buyon hech narsa avvalgidek bo'lmaydi. Jazirama issiq va suvsizlikning yoniga hozirgina poyizning kelishi bilan ma'lum bo'lgan qiyinchiliklar ham qo'shilmoqda. Bahriddin Pasha ham ko'rib turganlaridek befarq qaray olmadi. U ham ta'sirlandi. Ilk gapi, demak, boshlandi deyish bo'ldi. Keyin davom etdi. Vaqtni o'tkazmasligimiz kerak. Isyon bayrog'ini erta ochib yubordilar. Bundan shuni bilsa bo'ladiki, qo'llaridan kelganini qilishlari aniq. Ahvolimizga bir qarang. Mashinist o'tiradigan joyning old oynasi butunlay sinib tushibdi. U shu holatda ham poyezdni boshqarishga majbur bo'libdi. Poyez va vagonlarning qolgan oynalari ham o'qqa tutilib, ilma teshik qilib yuborilgan. Hatto temir g'ildiraklarda ham porox isi ko'rinib turibdi. Keyin o'ziga kelib olgan askarlar gapira boshladi. Poyezdni o'qqa tutishibdi. Poyizga hujum qilishibdi. Bu yo'l bundan buyon xavf ostida. Temir yo'lning xavfsizligini ta'minlay olmasak, bu yerda ochlikdan qirilamiz. Ota-onamizdan, yorimizdan maktublar endi qanday keladi? Bu gaplarni eshitgan Faxriddin Pasha maydonga chiqib bir nimalar demoqchi bo'ldi, ammo negadir bu fikrdan qaytdi. Qarorgohga qaytish uchun qadamini tezlatdi. Yo'lda salom bergan askarlarga o'ychan alik oldi. Pasha maydonga chiqqanida shunday demoqchi edi. Shuni bilingki, bizga qarshi isyon chiqarganlar qo'lidan kelganini qilsin. Poyizimizni o'qqa tutsin, tuzoqlar qo'ysin, qurshab olmoqchi bo'lsin bizni aslo umidsizlikka tushira olmaydilar. Ulkan chinor soyasida uzoq yil xotirjam yashaganlar endi chinorning shoxini kesishga, ildizini quritishga harakat qilmoqda. Aslo xavotir olmang, chanoq qalada qanday yengilmagan bo'lsak, qutul ammorada qanday taslim bo'lmagan esak, bu yurda ham yengilmaymiz. Bu yurda ham turkning shonli dostonini yozamiz. Bu doston haqning, haqiqatning va haqqi borlarning dostoni bo'ladi. Bunga siz ham ishonishingiz kerak. Ishonish uchun esa shu qal'a burjida tik turgan oy va yulduzli bayrog'imizga boqing. Ana shuning soyasi bizga kuch bag'ishlaydi. Har qanday sharoitda ham bizga umid baxsh etadi. Shuning uchun g'amga botmang, umidingizni uzmang. O'zingizga ishoning. Turklar yozgan qahramonlik dostonlarini eslang va o'z dostoningizni yozishga shay turing.
Albatta Fahriddin poshsho bu gaplarni aytmadi. Ichidan kelayotgan ovoz bu gaplarga hali erta ekanini shivirladi. Qiyin kunlar boshlanmoqda deya xayolidan o'tkazdi. Bu muqaddas zaminda qiyinchiliklar yengillikka aylanadi. Shunday ekan tashvishga hojat yo'q. Osiy tepada to'plangan badaviylar birinchi hujumni Muhut deb ataluvchi Madinadan keyingi bekatda poyizga uyushtirgan edi. Necha asrlardan buyon buyuk davlat soyasida yashab, uning oltinidan bahramand bo'lganlar endi o'sha davlatning poyezdini o'qqa tutyapti. Holbuki har bir o'q sadoqatga, vafoga, yaxshilik va adolatga otilgan hisoblanadi. Bu o'qlar qadr-qimmat bilmaydiganlar tomonidan isyonning ilk uchqunlari sifatida nafrat bilan poyezga otildi. Fahriddin poshsho Basri poshshoning yoniga borarkan u g'azab bilan xonasidan chiqib g'udrangancha deb sinardi. Davlat poyezdini o'qqa tutishni hali men ularga ko'rsatib qo'yaman. Poshshom, yo'l bo'lsin. Qayerga bo'lardi haddini bilmaydiganlarni tanobini tortib qo'yishga? Nima ham qila olardingiz? Nima qilaman? Poyezdni askarga to'ldirib bu la'natalarni iniga o't qo'yaman. Kerak bo'lsa poyezdga ikkita to'p yuklatib Osiylar turgan joyni yer bilan yakson qilaman. Fahriddin poshsho Basri poshshoning bu darg'azab holatini to'g'ri tushunayotgandi. Yanada tartibli va muvaffaqiyat keltiruvchi hujum usulini tavsiya etmoqchi edi, ammo bu yerda bir kuzatuvchi sifatida xizmat qilayotgani yodiga tushib, Madina mudofasini boshqarayotgan Basri poshshoga hech narsa deyolmadi. Lekin ich-ichidan dushmanga qarshi nafrat seli yog'ilib kelyapti. Bir chetga o'tdi. Basri poshoning tez-tez qadam tashlab darvozadan chiqib ketishini kuzatib turdi. Basri poshsho o'qqa tutilgan poyezdni tayyorlashni buyurdi. Ajratilgan bo'linmalar vagonlarga chiqarildi. Isyonchilarga qarshi kurashish uchun yo'lga tushdilar. Fahriddin poshsho Jamol poshoga bir nomi yozdi. Unda o'zi guvohi bo'lgan voqealar va fikrlari atroflicha bayon etildi. Bu yerda 2-ta, 3-ta batalyon bilan Madinani himoya qilish qolaversa, isyonchilarga qarshi kurashish qiyin. Shu bois bu yerga madad kuchlari tezroq yuborilishi kerak. Bu masalani ham o'z maktubida keltirgan poshsho ishlar bunchalik tez avj olishini sira kutmagandi. Bu chalkashlik takkallohda xizmat vazifasini o'tagan 130-chi polk va 41-chi pulemyotchilar batalyonining 28 mayda Madinaga kelishi bilan barham topdi. Poshsho ayniqsa Chanoqqal'a jabhasida jang qilib buyuk qahramonliklar ko'rsatgan 42-chi polkning kelishini eshitib juda xursand bo'lib ketdi. Ana shu xabarlardan so'ng Fahriddin poshshoning asabiy yuziga biroz sokinlik indi. Lorenz ilk hamladan juda mamnun. Mashvaratda Faysal bilan Aliya shularni qat'iy ta'kidladi. Turklar bilan hech qachon yuzma-yuz jang qilmaymiz. Biz faqat urdi qochdi usulida kurashmog'imiz kerak. Shu tariqa ularni sekin-asta tuzoqqa tushiramiz. Shuning uchun har kuni hujum qilishga arzigulik joy, temir yo'l, qatnovdagi poyezdlarga hujum qilamiz. Temir izlarni qoparamiz. Dinamitlar bilan portlatamiz. Bu ishni qat'iyat bilan vaqtni to'g'ri taqsimlagan holda poyezd yo'li foydalanishga yaroqsiz holga kelguncha davom ettiramiz. Turklar nihoyat qopqonimizda qisilib qo'limizga tushadi. Cho'lda oziq-ovqatsiz, suvsiz qolib ketadi. Keyin baribir taslim bo'ladi. Shu bilan bir vaqtning o'zida barcha suv manbalarini ham nazoratga olamiz. Turklarga mol sotayotgan ayrim qabilalar bor ekan, bularning davradan siqib chiqaramiz. Hech kim ular bilan oldi-berdi qilmaydi. Och qolishlari, keyin osongina taslim bo'lishlari kerak. Menga ishonishingiz lozim. Bularni aytayotgan Lorenzning qizil yuziga baqrayib turgan Faysal biroz qo'rquv aralash so'radi. Oxirgacha kurashishni mo'ljallayotgan bo'lsa-chi? Aslo bunday bo'lmaydi. Bu boshqa joyda bo'lsa, balki shunday bo'lishi ham mumkin edi. Ammo cho'lda buning iloji yo'q. Zero Makka allaqachon qo'llaridan ketgan, Jidda qo'lga olingan. Hozir Shom bilan biroz aloqalari bor xolos. Shuni ham to'sib qo'ysak, oziq-ovqati ham tugaydi. Madad kuchlari ham yetib kela olmaydi va tang ahvolda qoladilar. Faqat nima faqat o'sha oqshom ziyofatda ko'rganim sariqdan kelgan poshsho. Ha, Fahriddin poshsho aytayapsizmi? Men o'sha poshshoning yuzidan ko'p narsani o'qib oldim. Hissiyotim pand bermaydi. U bizni ancha avorayi sarson qiladiganga o'xshaydi. Chunki menga qaysar va ayni damda jasur odamga o'xshab ko'rindi. Uni yaxshi tanimaysiz, biz ham. Siz ham yaxshi.
Uni yaxshi tanimaymiz biz ham. Siz atrofdagi qavmlarga Usmoniylarni hali ham qo'llab-quvvatlaydigan, ularga yaxshi ko'z bilan qaraydiganlarga shu gapimni yetkazib qo'ying. Usmoniylar davlati g'azot e'lon qildi. Ammo musulmon bo'lmagan olmonlar bilan birga jangga kirdi. Shuning uchun olmonlar Makka va Madinaga kelib qolsa, hayron bo'lmang. Tasavvur qilyapsizmi? Siz eng muqaddas deb bilgan joylarda, Makka yoki payg'ambaringizning qabri joylashgan Madinada olmonlar bemalol yursa. Bular kim? Musulmonmi? Yo'q, aslo. Olmonlarning qo'li bilan Usmoniylarni qutqarish uchun harakat qilyapmiz deyishingiz turgan gap. Ammo biz sizga hurriyatingiz uchun, erkingiz uchun yordam bermoqdamiz. Insonlarning fikrini eng muhimi Usmoniylarga qarshi munosabatini o'zgartira olsak, hammasi o'z-o'zidan o'zgaradi. Siz u bizga yanada oson bo'ladi. Bir o'ylab ko'ring, arablar hurriyatiga qovushadi. Buning uchun Angliya ortingizda turib, moddiy, ma'naviy jihatdan doim qo'llab-quvvatlaydi. Buyuk arab podshohligini vujudga keltirishingiz ham mumkin. Ammo hozir bizga eng katta to'siq shu poyiz yo'li. Poyiz yo'lida joylashgan kichik nazorat punkti va bekatlarga tunlari bosqinlar uyushtiring. Bu joylardagi askarlar sizga qarshi kurasha olmaydi. Zero oziq-ovqat taqchilligi bilan birga suv, qurol-yarog' yetishmovchiligi ham boshlanadi. Xuddi o'sha paytda biz kuchayishimiz kerak. Kuch har qanday o'yinni buzishi mumkin. Albatta bo'sh qorin ham ha-ha-ha. Uning mensimay bemalol qahqaha otishiga Faysal bilan Ali ham qo'shilmoqchi bo'ldi. Ammo turklar osonlikcha taslim bo'lmasligini bilganlari uchun o'zlarini kulgidan tiydi. O'z odamlaridek bo'lib qolgan Lawrence'ga o'ychan boqdilar. Yuzi cho'zinchoq, qizil tusli, labi qalin, jasur va har qanday sharoitga chidamli bu inglizga ishonishni istashar, biroq to'la ishona olmasdilar. Chunki mabodo bo'lmay qolsa-chi degan savol bezovta qilardi. Lawrence o'tgan kuni Toifdan sotib olgan o'q dorilarini 10 ta tuyaga yuklab, ularga olib keldi. Orasida yetarlicha dinamit ham bor. Dinamit nimaligini ilk bor ko'rib turgan isyonchilar uning portlashidan yuragi yorildi. Ammo bu portlovchi moddalar o'zlari uchun olib kelinganini eshitgach xursand bo'ldilar. Qisqa vaqt ichida Lawrence bu qurollarni qanday ishlatishni o'rgatdi. Bu yog'i endi Usmoniylarning so'nggi kuchini ham sindirib, ochlik va suvsizlikka mahkum qilish, umidsizlikka tushirish uchun har qanday ishni bajarish, o'z manfaatlari uchun har bir daqiqadan unumli foydalanishda qoldi. Cho'lning odamni bo'g'ib nafas olishini qiyinlashtiruvchi garm seli boshlangan. Quyosh ham tepaliklarga xira nurini yuborarkan, bu yerga kelib urilgan shu'la tarqalib ketar, o'ngurlarni xuddi oltin tepalikka aylantirgandek sarg'aytirib yuborardi. Bu ranglar jilosi quyosh botguncha davom etardi. Sahroning ko'rinishi oddiydek tuyulgani bilan go'zalliklarga juda boy. Kun botar payti xurmo daraxtlarining bir-birining ortidan vazmin ketayotgan tuyalarning soyasi, qaynoq qumda ilon izi bo'lib ketgan shakllar, yer yuzasiga qaynab chiqib qotib qolgan bazalt ustunlar, tunlari yaraqlab porlagan va qo'l yetkudek yaqin ko'ringan yulduzlar, karvondagi ohudek suluv arab xurlari va ularning surma surilgan qora ko'zlari hammasidan ham eng yoqimlisi salqin esgan oqshom shabadasi. Cho'l hayoti odmi bo'ladi, ammo bu odmilik ortida yashash uchun qattiq kurash yotadi. Bunday chigallikka o'ralashib qolgan odam esa nima qilishini bilolmay qoladi. Aldanishi, ikkilanishi mumkin. Ichidagi tug'yonlar nari oborib beri olib keladi. Bu yerda gap doim hayot va o'lim bilan bog'liq holatlar haqida ketadi. Sarguzashtlar, tashnalikka qarshi suv, jaziramaga qarshi salqinlik, ochlikka qarshi to'qlik kabi qarama-qarshiliklar orasira ishqqa aylanib, mashuqasiga qovushib, qovushmaslik shoh ko'chasiga tushgancha uzayib ketaveradi. Inson holatdan holatga o'zgarib turaveradi. Madina mudofasiga otlangan isyonchilarga qarshi kurashadiganlarning holati ham xuddi shunga o'xshaydi. Ular ham turli tuman tuslanyapti. Ko'ngillariga oralagan shubhalar esa ko'plab savollarni keltirib chiqaryapti. Och qolishlari mumkinmi? Suvsizlikdan aziyat chekishadimi? Har tarafdan qurshab olinadilarmi?
yurtdan yuborilayotgan jo'natmalar qo'llariga yetib keladi, kelarmikan? Yaqinlariga maktub yo'llay oladilarmi? Eng muhimi, bir kun kelib Anadolu yaylovlariga qayta olarmikanlar? Ammo hech biri shu yerlarda o'lib ketishdan cho'chimaydi. Zero ular yurtlaridan, go'zal Anadoludan, azim Istanbuldan chiqayotganida har narsani bo'yniga olib chiqqandi, hatto o'limni ham. Keyinroq ehtimol qayta olmasmiz deya uylariga xabar yuborolmasalar-da, qalblaridan otilib chiqayotgan marsh misralarini o'xshagan lablarida baralla xirgoyi qiladilar. Borib ayt, ey ajal, kutmasinlar bizni uyda. Shunday bo'lsa ham baribir uyga qaytish umidida maktublarning eng go'zallarini yozadilar. Buni yaqinlarini xafa qilmaslik uchungina qiladilar. Ota-onalari, ayollari, farzandlarini xafa qilishni istamaydilar. Lekin ular vatan mudofaasidek muqaddas vazifa oldida butunlay boshqa insonga aylanishadi. Borib ayt, ey ajal, kutmasinlar bizni uyda. Bu misralarni faqat o'zlarigagina aytishardi, chunki ular o'zini emas, o'zgalarni o'ylardilar. Vatanni, bayroq, millat va yaqinlarini. Bu mas'uliyat vazifa paytida o'zlarini o'ylash xayollariga ham kelmaydi. Jamol Pasha Fahriddin Pashadan olgan nomaga asosan uni Hijoz qo'mondoni etib tayinladi. Basra Pashani esa Madina mudofaasi qo'mondoni vazifasida qoldirdi. Bundan buyon Fahriddin Pasha qo'l ostidagi kuchlar bilan birga isyonchilarga qarshi kurashishi mumkin. Jamol Pasha yuborgan buyruqda so'nggi askar so'nggi o'q qolguncha mudofada turish tayinlangan edi. Fahriddin Pasha telegramma orqali kelgan buyruqning so'nggi jumlasini qayta-qayta o'qidi. So'nggi askar so'nggi o'q qolguncha. Pasha o'tirgan joyidan irg'ib turib ketdi. Necha kundan beri boshini g'avlatayotgan tushunarsiz holat va jumboqlar yechilayotgandi. Mana endi qilinadigan ish ham aniq bo'ldi. Tuman tarqalib hamma narsa aniq ravshan ko'rina boshladi. Fahriddin Pasha o'ziga yangi vazifa topshirilgan kuni azoblab, azonlab turdi. Bir pasdan so'ng Madinaning chang ko'chalarida atrof odamdan xoli payti bir necha navbatchi askar hamrohligida qat'iyat bilan odimlab borardi. Masjidi Nabaviyga kirib duo qilish uchun ketayotgan Pashaning qalbi ilk kundagidek hayajonga limmolim edi. Har safar uni qandaydir tuyg'ular cho'lg'ab, yuragi allanechuk bo'lib ketadi. Og'ir vazminlik bilan qadam bosadi. Har bir odimida xuddi portlovchi minani bosib oladigandek ehtiyotkorona harakatlanadi. Go'yo zilzilaga duch kelgandek titraydi. Asta eshikni ochdi. Ichkariga qadam bosarkan eti jimirlab ketganini his qildi. Tizzasi ham tinimsiz titrayapti. Ichidan qopib kelayotgan portanalar sabab juda to'lqinlanmoqda. Zimmasiga yuklangan buyuk va sharafli ishni eplay olarmikan? Oxirgacha chiday olarmikan? Suvsizlik, ochlik va dushmanga qarshi so'nggi askarning so'nggi tomchi qoni oxirgi o'qi qolguncha dosh bera olarmikan? Inson ojiz va xatokordir. Bu ojizlikka berilib tez taslim bo'lmaslik uchun o'zini yaxshi bilishi lozim. U tayanch nuqtasini izlayapti. Shuning uchun ham Ravza-i Mutahharaga duo qilish uchun keldi. Tayanch izlash, ma'lumotga ega bo'lish va payg'ambarimiz alayhissalomning muborak huzurlarida duo qilish uchun keldi. Pasha qo'lini duoga ochib, labi pichirlab bir nimalarni o'qirkan go'yo o'zidan ketgan o'zga olamlarda yurardi. Shu holatda qancha vaqt turib qolgani noma'lum. Chiqayotganida ichidagi portana tinganini, qaqroq cho'lu biyobonga aylangan yuragiga asrdan keyingi yomg'irlar yog'a boshlaganini sezgandek bo'ldi. Pasha qarorgohga qaytarkan tez va qat'iyat bilan odim otardi. Tilidan shu so'zlar tushmasdi. So'nggi askar, so'nggi o'qimiz qolguncha. So'nggi o'q,
so'nggi tomchi qonimiz qolguncha. Poshsha go'yo bu olamdan ayrilgan, atrof bilan aloqani uzgandi. O'z ichiga ko'milib, qiladigan ishlariga bog'lanib qolgan holda o'yga tolardi. Ammo qarori qat'iy, ustiga ustak o'ta qaysar ham. Bir tomondan esa og'zidan chiqayotgan gaplarni o'zi eshitmasdi. So'nggi askar, so'nggi o'qimiz qolguncha. So'nggi o'q, so'nggi tomchi qonimiz qolguncha. O'z ichidan o'ziga oid dunyodan quloqiga eshitilayotgan orkestr ovozidan o'ziga keldi. Ovoz Madina vokzali tomonidan kelayotgandi. Nima bo'ldi ekan dedi. Chanoqqalada buyuk qahramonlik ko'rsatgan 42-chi polkning kelishi xayolidan o'tdi. Qadamini tezlatdi. Albatta 42-chi polkni kutib olamiz-da. Buni qanday unutish mumkin? Darro borishim kerak. Poshoning kayfiyati xuddi yaqin insonini do'stini kutib olgani chiqayotgan kishinikidek. Ichida bolalarcha sevinib vokzal sari borarkan xuddi kelgan askarlarni kutib olayotgandek o'ziga o'zi gapirdi. Mening qahramonlarim, Chanoqqaladan dushmanni quvib chiqardingiz. Endi yana bir og'ir, shu bilan birga sharafli vazifa sizu bizni kutmoqda. Bu vazifani ham sidqidildan bajarib muvaffaqiyat qozonamiz. Shunday qilishga majburmiz. Yaqin-yaqingacha yonimizda bo'lganlar oltin va turli va'dalarga uchib bizga qurol ko'tarishga, isyon chiqarishga harakat qilmoqdalar. Ular kim ekanligini ham unutib qo'ymoqdalar. Chanoqqalada doston bitganlar endi bu yerda ham iymonni, ishonchni, qat'iyatni, muqaddas vazifani oxirgacha ado etishga azmu qaror qilganlar oxirgi o'qi qolguncha, so'nggi tomchi qoni qolguncha jang qilib butun olamga o'z martligini namoyon qiladi. Madina qalasiga tikilgan bayrog'imiz xilpirashda davom etadi. Olomon ichiga kirgach oldinga intildi. Poyiz hali kelmabdi. Yaqinda hujumga uchragan muhit bekatidan poyiz kelishi haqida xabar yetgach, zudlik bilan kutib olishga tayyorgarlik boshlab yuborildi. Orkestr jazirama issiqqa qaramay yig'ilgan askarlarga, fuqarolarga vatan marshini chalib berardi. Ona meni o'stirib, shu yoqlarga oshirdi. Ol sanjoqni ushlatib, Allohimga topshirdi. Bo'sh o'tirma, ishlagin. Ol vataningga xizmat qil, bergan sutim halolmas, jang qilmasang buni bil. Yostig'imiz qabr tosh, ko'rpamiz qorlar bo'lsin. Biz bu yurtdan ayrilsak, bizga uyat or bo'lsin. Quyosh tik kelgan, qattiq qizdiryapti. Bu issiqdan askarlar ham fuqarolar ham terlab ketgan. Lekin ijro etilayotgan marshga mahliyo bo'lib, Anadolu'da, Istanbul'da, qisqasi o'z yurtida qolgan yaqinlarini eslashyapti. Bu marshlar go'yo Taroslardan, Taros tog'lari yoki qisqacha Taroslar, Turkiyaning O'rta dengiz sohillariga parallel, Takka yarim oroldan to Suriya, hatto Iroq chegaralarigacha cho'zilib ketgan tog'lar tizmasi. Bu marshlar go'yo Taroslardan qor havosini olib kelib, atrofni salqinlatyapti. Bo'g'ozning yot hidi furib turgan havosi va chag'alaylarning qanoti ostidan emin-erkin esayotgan sabolarni ham bu yerga olib kelyapti. Nikohlar temir yo'l bekatiga cho'zilib ketgan po'lat izlarga qadalgan. Aqllar va qalblar esa ona yurtda bo'lganidek, Chanoqqalada qahramonlik ko'rsatganlarni kutib olishga hozirlanyapti. Bunday tashvishli paytda umidvor bo'lish bilan birga uni kuchaytiradigan xushxabarlar topishga harakat qilinyapti. Kutgani chiqqan askarlardan ayrimlarining yuzi oftobdan kuyib ketdi. Ayrimlarining burun va qulog'i po'st tashladi. Kimlarningdir labi yorilgan, yuzida esa qayg'udan tirishlar paydo bo'lgan. Lekin ular jazirama issiqda tik turib kutish qanchalik qiyin ekanini ham unutib qo'ygandi. Yurtlardan nima kelsa ham doim shunday bo'ladi. Bir qush yoki shamol, biror maktub yoki bir vagon askar. Har safar hamma xuddi o'z yaqinini ko'rgandek xursand bo'ladi. Bu haqiqatan ham shunday. Ular yurtini, vatanini, bayrog'i va xalqini juda yaxshi ko'radi. Xuddi ana shu sevgi surgun qilgan oshiqlar qanchadan qancha azob uqubati, qiyinchiliklarga ko'krak kerib, olg'a qadam bosishning totli sevinchini boshdan kechirmoqda. Poshsha qarshisida turgan askarlardan har birining yuzi,
Ko'zi yu quloq burniga alohida razm solib chiqdi. Keyin chang to'zon ichida qolgan liboslariga, paytavalari yu teshilib ketgan etiklariga, yirtiq choriqlariga e'tibor qaratdi. Ichi zil ketdi, yuragi titradi, ko'zi yoshga to'ldi. O'g'illarim, qahramonlarim, jafokashlarim, fidoyilarim, hammangizning peshonangizdan o'paman. Jon deb bag'rimga bosaman. Bir qo'mondon sifatida emas, barchangiz tortgan azob uqubatlarni eng yaqindan biluvchi bir ota sifatida hammangizni quchaman. Hasratingiz mening hasratim, qayg'uingiz mening qayg'um va albatta sevinchingiz, xursandchiligingiz mening sevinchimdir. Buni shunday deb biling, men payg'ambarimiz alayhissalom huzurlarida so'nggi tomchi qonimiz, oxirgi o'qimiz va so'nggi askarimiz qolguncha jang qilishga so'z berdim. Bu ishni sizga ishongan holda qildim. Siz ham menga ishoning. Hozirgi vaziyatda bir-birimizga suyanishdan o'zga choramiz yo'q. Faqat biz o'limni nazarga ilmagan xoinlarning isyonini hazm qila olmagan, biz hali nimalarga qodir ekanimizni butun dunyoga ko'rsatib qo'yaylik. Siz mening farzandlarimsiz, men sizning ham qo'mondoningiz, ham otangizman. Boshoning mijjasidan ikki tomchi yosh quyoshda qoraygan yonoqlaridan yo'l topib, pastga ohista tomdi. Nihoyat boshoning og'zidan shunday qat'iy so'zlar chiqdi. Oxirgi askarimiz, so'nggi o'qimiz va bir tomchi qonimiz qolguncha. Yonida turgan Basri Pasha ham bu gaplarni eshitdi. Fahriddin Pashaning nima demoqchi bo'layotganini g'oyat yaxshi tushunib turgan Basri Pasha u eshitadigan ovozda dedi. Oxirgi askarimiz, so'nggi o'qimiz va bir tomchi qonimiz qolguncha. Bu gapdan so'ng Fahriddin Pasha Basri Pashaning qo'lini mahkam siqdi. Ikki pasha bir-birini quchoqladi. Bu olomon podsholarning hozirgi quchoqlashuvidan biror ma'no chiqarishga harakat qilar ekan, bekatda yig'ilganlar tomog'i yirtilgudek bo'lib hayqirdi. Oxirgi askarimiz, so'nggi o'qimiz va bir tomchi qonimiz qolguncha. Poyiz ko'ringanda olomon bir to'lqinlanib oldi. Keyin ming'irlab chiqayotgan ovozlar tobora kuchaya bordi. Orkestrning tovushi olomon hayqirig'iga qo'shilib ketdi. Kelishyapti. Chanoqqala qahramonlari kelishyapti. Yurt havosidan olib kelishyapti. Madad kuchlari kelmoqda. Birodarlarimiz, jon do'stlarimiz, ana endi isyonchilar holiga voy. Isyon ko'tarish qanaqaligini ko'rsatib qo'yamiz ularga. Turkning kuchini bilib oladilar. Oxirgi askarlargacha, oxirgi o'qimizgacha, oxirgi tomchi qonimizgacha. Ikki pasha ham boya aytilgan so'zlarni askarlar beixtiyor takrorlayotganini tasodif emas. Qalblarning yaqinligi, bitta iymonga egaligi va bir xil qat'iyatidan deb bildilar. Askarlarning ko'zi chaqnab turardi. Qora poyiz oppoq orzu umidlar bilan olib kelgan chanoqqala qahramonlari vagonlardan bittama-bitta tusha boshlaganida hayqiriqlar avjiga chiqdi. 42-chi polk qo'mondoni mingboshi Nurbey kelib, ikki poshoning oldida turdi va harbiycha salom berdi. Orkestr marshni yakunlab, chanoqqala kuyini chala boshladi. Chanoqqala ichinda oynali bozor. Ona men ketyapman, bermasin dushman ozor. Ah, yoshligim, eyvoh. Bu xursandchilik 3-4 kundan so'ng shimoldan kelgan poyiz bilan yanada avjiga chiqib, bayram kayfiyati paydo bo'ldi. Jamol Pasha Shom va yaqin atrofdan Madinaga oziq-ovqat, o'q-dori, qurol-yaroq va askar yuboribdi. O'sha poyiz kelishi bilan hammani bezovta qilayotgan savol. Bu yerda och qolib ketamizmikin, suvsizlikdan abgor bo'lamizmikin degan qo'rquv birdan tarqab ketdi. Uning o'rnini hayajon va g'ayrat, shijoat egalladi. Endi hamma Madinadagi vazifasini sidqidildan bajarish ishtiyoqida. Fahriddin Pasha ham qo'l ostidagi bor askarini yig'ib, tartiblab topshiriqni taqsimlashga kirishdi. Shuning uchun ham yarim kechagacha ishlashdi. Dastlabki ishi Madina va yon atrofga ayg'oqchilar guruhini chiqarish bo'ldi. Poyiz vokzalida himoya xandaqlari qazdirdi. Basri Pasha ham Madina qal'asida mudofani kuchaytirdi.
Fahriddin Poshsho, Faysal va Ali turgan Al-Quduq va Jahannam tog'i orasidagi Al-Ilovaga uyushtiriladigan maxsus hujum rejasini tuzib, bo'linma qo'mondonlarga tarqattirdi. Makkaga kelib, shariflikni da'vo qilgan Sharif Husayn esa isyon bayonnomasini chop ettirdi. Bu bayonnomada ittihod va taraqqiyot mamlakat boshqaruviga kelgani, bu partiyani esa 2-3 kishi boshqarishi, bu insonlarning ish boshlashi bir necha muhorabaga sabab bo'lgani, dinning 5 asosidan biri oyoq osti qilinganiyu, Madina va Shomdagi askarlar roza tutmasliklarini aytib, podshoni bir chetga surib qo'ygani, arab ziyolilari qatl qilingani, hatto Istanbulda turk tilidagi Qur'onni chop etish ishlari boshlab yuborilgani va Makkada isyon boshlanganida otilgan to'p o'qlari Hajarul Asvad yaqiniga tushgani, hech qanday qadriyatlar e'tiborga olinmagani ma'lum qilingandi. Ko'p o'tmay bu bayonnomaning bir nusxasi qo'liga yetib kelganida Fahriddin Poshoning jahli chiqib, aqldan oza yozdi. Buni qarang-a, yaqin-yaqingacha biz bilan birga bo'lganlar, Usmoniylarning ko'magi bilan rohat farog'atda yashaganlar bugun bosh ko'tarib davlati oliyani tanqid qilmoqdalar. Ular kim bo'ptiki, aqli yetmagan masalalarda fikr bildiradi? Bu qanday bedodlik, qanday haddini bilmaslik? Isyon bayonnomasi emish. Muqaddas qadriyatlar faqat ularnikimi? Biz necha asrlardan buyon bu dinning bayroqdori bo'lib kelganmiz. Bunday ahmoqona ishni faqat g'aflat va xiyonat botqog'iga botganlargina qilishi mumkin. Ingliz oltini behuda xayoli quruq va'dalar bilan aldangan isyonchilar arab millatining kelajagi bilan ham o'ynashmoqda. O'yin qurboni bo'layotganidan o'zlarining xabari ham yo'q. Sharif Husayn katta bir saltanat qurmoqchi ekan, bu ham inglizlarning bir o'yini. Ular bir kuni kelib Husaynni ham ishlatilgan dasturmoldek bir chetga uloqtiradilar. Bu ham ingliz siyosatining odatlaridan bo'lib tashla, parchalab tashla, o'zing boshqarib, o'zing hokim bo'l. Fahriddin Poshsho shu qadar jahl otiga mingan ediki, darhol hujumga tayyorlanayotgan bo'linmalarni yana bir bor ko'zdan kechirishni buyurdi. Poshsho Makkagacha yurishni isyon ko'tarishga uringan badaviylarga yaxshigina saboq berib qo'yishni rejalashtirdi. Bo'linmalar qoshida arkoni harbiya bilan o'zi uchrashmoqchi. Hammaning kayfiyati joyida. Choshgohdan avval bo'linmalarning yo'lga chiqishiga buyruq berildi. Hamma bir-biridan qayerga borilishi haqida so'rab surishtirarkan, buni Fahriddin Poshshogina bilardi. Masr Poshsho Fahriddin Poshshoni kuzatib qo'yarkan, g'azotingiz muborak bo'lsin, o'zingizni ehtiyot qiling, dedi. Tezda yo'lga otlangan bo'linmalar quyosh ko'tarilib, harorat 45-50 darajagacha ko'tarilganida sekinladi. Al-Ilova qo'lga kiritildi. Keyin qisqa to'qnashuvdan so'ng biri maishiy taslim bo'ldi. Isyonchilar o'zlari egallab turgan tepalikni ortiq tutib turolmasliklariga ko'zi yetgach ortga chekina boshladi. Bu to'qnashuvlar vaqtida qiziq voqealar ham yuz berdi. Tepalikdagilar isyonchilar turk askarlariga tinimsiz nasroniylar deya baqirar edi. Isyonchilar inglizlarning kuchli tashviqotiga aldanib qolganini yaxshi bilgan Fahriddin Poshsho bu ayblovlarga qarshilik tariqasida ovozi durust bir askarga buyurdi. O'g'lim, shu qoya ustiga chiq, baland ovozda azon ayt. Bosh ustiga Poshsho, askar azon ayta boshlashi bilan tepalikda baqirayotgan isyonchilar birdan tinchib qoldi. Atrof jimjit edi. Azon aytishyapti. Ular ham musulmon ekan-ku. Ular nasroniy emas. Bular turklar-ku. Bular nasroniy emas. Boshliqlardan biri baland ovozda, jim bo'ling, ular bizni chalg'itmoqchi, dedi. Keyin bor kuchi bilan hayqirdi. Kazzoblar, yolg'onchilar, biz ham baqiring qo'lingizdan kelsa, siz ham baqiring qo'lingizdan kelsa. Orqasidan ko'pchilik bo'lib baqira boshlashdi. Kazzoblar, yolg'onchilar, firibgarlar. Bu hayqiriqlarni eshitgan Fahriddin Poshsho kuldi. Bizni yolg'onchi deyishmoqda. Dardimizni, asl maqsadimizni bu badaviylarga qanday tushuntirsak ekan? Bizni bilganlar biladi, bilmaganlar esa o'zimizni tanitish mushkul. Bilmaganlarga. Asrlar mobaynida bizni tanimagan bo'lsangiz, yana nima ham deyishimiz mumkin? Bunday bo'lsa o'zingiz bilasiz. O'toch. O'q yomg'iriday yomg'iridan so'ng jimlik cho'kdi. Qoya tomondan bir necha kishining boshi ko'rindi. Keyinroq esa tuyaga mingan bir qancha badaviy cho'l tomon qocha boshladi. Bo'linmalar qochayotgan dushmanni quvish uchun buyruq kutarkan, Fahriddin Poshsho qo'lga kiritilgan
sarhatlarni qo'llash orqali barqaror holatga keltirishni istardi. Zero isyonchilarni ta'qib qilish ular tayyorlab qo'ygan turli tuzoqlarga tushish deganidir. Ayniqsa birinchi marta safarga chiqqan askar uchun bu ta'qib bu yurishlardan cho'lning 50-55 daraja haroratida hech qanday foyda bo'lmasligi mumkin. Juda uzun hududni nazorat qilish vazifasini olgan askarlar jaziramaning ta'sirini iliklarigacha his qila boshladi. Quyosh tepadan qizdirar, qoyalar orasidagi askarlar bu haroratni ko'proq tuyardi. To'lqin-to'lqin yoyilayotgan issiqlik terdan shalobbo bo'lgan askarlarni bo'g'ardi. Bunday paytda nafas olish aziyatdan boshqa narsa emas. Buning ustiga garm sel esa boshlasa bormi? Chidab bo'lmas holat yuzaga keladi. Juda charchagan va suvning katta qismini tongda yoq bitirgan askarlar bir amallab nafas olar, 50-60 daraja issiq havodan nafas olsa xuddi nafas yo'llari yu o'pkasi kuyib jizg'anak bo'layotgandek tuyulardi. Bu chidab bo'lmas azob tufayli qo'shin nafas olishga ham qiynalayotgandi. Askarlarning peshonasidagi marjon-marjon ter yig'ilib, burunlari va yuzlariga oqar sho'r ter ko'zni achishtirardi. Tez-tez yeng va dastromollar bilan artilavergach, yuzlar ter bilan yuvilgandek ko'rinardi. Bir muddat o'tib, qurigan tanada tuz yig'ilardi. Mishkob jaziramada yo'l yurayotgan qo'shinga oz-ozdan suv ichirdi. Bunga qo'mondonlarning o'zi buyruq berdi. Shu suv bilan oqshomgacha amallashimiz kerak. Suvni isrof qilmanglar. Bir ko'tarishda ichmanglar. Xoplab-xoplab ichilsin. Sudonlardagi suv qaynab qolgandi. Bu holat ular orasida askiya va qochirimlarga mavzu bo'ldi. Xudo haqqi, hammomning suvi ham bunchalik qaynab ketmasdi. Hatto tuxum pishirish ham mumkin. Bu qaynoq suvdan ichib, tomog'ingiz yoki me'dangizni pishirib olmang. Bu gapni gapirgan sanitar askarlardan biri edi. Boshqalar kulgi bilan javob berdi. Eh, choy bo'lsa edi, damlab olardik. Qanday yaxshi bo'lardi. Qaynoq suvdan ko'ra choy yaxshida. Haqiqatan ham suvdonlardagi suv qaynab qolgan. Bu orada askarlardan biri qoyadan tushib qumni qo'li bilan har tarafga surib chuqur kavlay boshladi. Biroz o'tib ochilayotgan o'rani chuqurlashtirdi. Suvdonini o'sha chuqurga ko'mdi. Shu yo'l bilan biroz bo'lsa-da suvni sovutishga urindi. Qo'shinga suv yetmasligi ma'lum. Guruh komandirlari meshkoblarni topshiriq bo'yicha yubordi. Ular yon atrofdan quduq izlashlari kerak. Qurollarini, meshlarini va sheriklarining suvdonlarini olgan meshkoblar tepadan pastga tusha boshlashdi. Hammasining issiqdan nafasi kesilib, behol yana suv qudug'i izlashga kirishdi. Biroz o'tib, kuydiruvchi yarim sel esa boshlagach, yurish ham azobga aylandi. Meshlar, suvdonlar bilan shundoq ham toliqqan askarlar nafas olishga qiynalib, boshi aylanar, ko'z oldi qorong'ilashib borardi. Sal narida kattakon ko'l ko'rindi va o'sha joyga yetib olish uchun bor g'ayratlarini ishga solib, ildamlay boshladilar. Yo'lda xayollarga kelgan fikrdan suv zaharlangan bo'lishi mumkinligidan ikkilanayotgan edilar. Suv topish umidida belgilangan joyga kelganlarida ko'zga ko'ringan ko'l emas, sarob ekanini bilib, hafsalalari pir bo'ldi. Yurishga madorlari qolmagan, ammo sheriklariga qayerdan bo'lsa ham suv topib olib borishlari kerak. Biroz jaziramada o'tirgandan so'ng o'zlarini zo'rg'a eplagan holda yana yurishda davom etdilar. Oyoqlarini qumda zo'rg'a sudrab bosardilar. Yon atrofda duch kelgan ilon, chayonlarga e'tibor ham qilmasdilar. Qayerga va qanday borishni bilishmas, ro'paradagi pastroq bir tepalik ortiga qarab ketayotgan edilar. Quyosh ham erinmay tepadan qizdirar va havo tobora nafas olib bo'lmas darajaga chiqardi. Meshkoblar yerga yiqilib, qo'l oyog'i kuyardi. Bu issiqda miyalari ham qaynagudek bo'lar, o'z-o'zidan biz qayerga ketyapmiz? Bu yerlarda nima izlayapmiz? Deya so'rab ham qo'yishardi. Hali beri aqli hushini yo'qotmaganlar esa o'zini yo'qota boshlagan sheriklarini silkitar, baqirar va duch kelgan joyiga shapaloq urardi. O'zingizga keling, tishingizni tishingizga bosib, bor g'ayratingizni to'plang, o'zingizni qo'lga oling. Qasam, Hasan, oting nima edi, ayt. Ahmad, birodar. Nima bo'ldi bizga? O'zingizni qo'lga oling.
Bir asker yanındaki su donini izledi. İçide biraz kaynagan su qolgandi. O'sha su bilan sheriklarining yuzini yuvishni o'yladi. Lekin su qo'lni kuydiradigan darajada qizib ketgani uchun bu fikrdan qaytdi. Bu qaynab ketibdi-ku. Ey xudoyim. Ey xamirdek yumshab ketdi-ku. Keyin sheriklardan birining qo'ltig'idan oldi. Qani do'stim Ahmad, biroz chida, oz qoldi. Suvga albatta yetib boramiz. Suv, ana suv, qara, ana oldinda. U suv emas do'stim, sarob. Yo'q, suv, suv. Yonyapman. Meni shu yerda qoldiringlar. Shu yerda o'lishga ham roziman. Oh, cho'qqilari qorli tog'lar, qorlarning salqinligi, sovuq haroratni istayman, qor yog'ishini istayman. O'zingni qo'lga ol, aqldan ozma, hamma o'zini, aqlini nazorat qilsin. Goh sudralib, goh emaklab qum ichida qancha yurganlarini ham bilishmasdi. Kuchli terlashdan ko'zlari achishar, yurayotgan tomonlarini ham arang ko'rardilar. Ichlaridan biri baqirdi. Suv, vallohu, suv, sarob emas. Ha ha, suv, ana suv. Xayriyat, suvga yetishdik. To'xtang, shoshilmang, suv zaharlangan bo'lishi ham mumkin. Nafasingizni issiq qil, nafasingni issiq qil. Zaharlangan ekanini qanday aniqlaymiz? Nortuyalar yonimizda bo'lsa edi, ular yaxshi biladi. Endi nima qilamiz? Do'stlar, nima bo'lsa ham holim qolmadi. Tashnalikdan o'ladiganga o'xshayman. Ijozat bersangiz, avval men ichib ko'rsam. O'lsam o'laman, o'lmasam siz ham butun qo'shin ham omon qoladi. Shu suvdan ichamizmi? Ha. Qarasang-chi, bu suv loyqa-ku. Tepasida minglab chuvun g'ujg'on o'ynayotganini ko'rmayapsanmi? Hatto suv urgimchagi ham bor. Do'stlar, men bu suvdan ichmayman. Tashnalikdan o'lmasak ham kasallikdan o'lishimiz aniq. Gavrashni bas qiling. Yashash uchun ham ichishimiz kerak. Lekin avval zaharlanganmi yo'qmi shuni aniqlab olishimiz kerak. Zaharlangan bo'lsa bu yerda shuncha hasharot yig'ilarmidi? Ha, to'g'ri, to'planmaydi bular. Men ichaman, siz meni kuzatib turing. Ahmad suvga egildi. Suvdonini suvga botirganda bu suv ham ilib yotganini bildi. Bu hammom suviga o'xsharkan, qaynoq. Mayli, nachora. Biroz egilib suv yuzasidagi hasharotlarni puflab tashladi. Suvdonini suvga to'ldirib ichdi. Balchiqqa o'xshaydi. Dasturmolchang bilan suzib ichganingda bo'lardi. Juda yomon, qayt qilaman. Shunchalik yomon ekanmi? Ha, gapirma do'stim, biz Anadolu'da bunaqa suvni hayvonlarimizga ham bermaymiz. Qandaysan? Balchiq xoplagan odam qanday bo'lsa o'shandekman. Tami qanday ekan? Achqimtirmi, zahar nishonasi sezilyaptimi? Men o'lsam belgilarini ko'rasiz. Sheriklari qo'rquv va hadikda Ahmadni kuzata boshladi. Balki birozdan so'ng ko'z o'ngida jon taslim qiladigan bu askarga ich-ichidan achinayotgan edilar. O'lmay qolsa bir jihatdan xursand bo'lishga tayyorlanar, bir jihatdan esa uning tirik qolishi uchun har kim bilgan duosini ichida o'qib Allohga yolvorardi. Ahmadning holatida hech qanday o'zgarish kuzatilmayotgandi. Suv zaharlanmagan shekilli. Bunga ishonching komilmi? Qayoqdan bilay, menga shunday tuyulyapti. Zaharlanmasak ham kasal bo'lishimiz turgan gap. Kasal bo'lsak-ku, ehtimol tuzalib ketarmiz, ammo zaharlansak-chi? Menimcha unda omon qola olmaymiz. Zaharlansak, bundan qutulishning iloji yo'qmi? Bunday qo'rquv barchani zir titratayotgandi. Barcha idishini suvga to'ldirdi. O'z idishlarini ham, ortda qolgan sheriklarning idishlarini ham. Ichiladigan suvning idishda biroz loyqasi tinishini kutib, keyin icha boshlashdi. Ammo suvning issiqligi uni ichib chanqoqni bosishga yetmasdi. Lekin yo'qdan ko'ra shunisi ham ma'qul. Suv boshida biroz dam olganlaridan so'ng suv to'la idishlarni olib sheriklari yoniga qaytishdi. Ertasi kuni Madinada yashaydigan Usmoniy askarlarini qayg'uga soluvchi shum xabar tarqaldi. Madinaga bir oy avval kelgan uchuvchi Sayim Bey bilan yordamchisi Komil afandi isyonchilar tepasidan razvedka uchun uchib o'tib, biri Babasga qo'nadigan paytda yerga quladi. Sayim Bey shahid bo'lib, Komil afandi og'ir jarohatlandi. Yaqin do'stlari Sayim Bey qanchalar jasur va qat'iyatli uchuvchi ekanini qayg'u bilan esladi. Hatto bir kuni uni ogohlantiribdilar ham. Juda past uchar ekansiz, ehtiyot bo'ling bu yerlarda. Sayim Bey esa do'stlarining bu gapiga kulib,
Mening o'rnimda bo'lsangiz, siz ham pastlab uchardingiz. Shuncha isyonchining ustiga bostirib borganimda ularning chor atrofga jo'jalardek duv tarqab qochayotganini ko'rsam, jo'shib ketaman. Boshlariga uchoq g'ildiraklarini tekizib uchgim keladi degan ekan. Isyonchilar eng ko'p qo'rqadigan vositalar ro'yxatining avvalida uchoqlar turadi. Dastlab po'lat qanotli burgutlar deya nom berilgan bu uchoqlardan ustiga bombalar yog'ilgach dahshatga tushgan isyonchilar keyinchalik eng yaqindagi g'orlarga, qoyalar panasiga yashirinishning hadisini oldi. Ayniqsa cho'lda, ochiq joyda uchoq nishoniga tushib qolishsa bormi? Qutulib ketish imkoni bo'lmasligini tajribada ko'p ko'rishgan. Bu holatni sezib yurgan Faysal bilan Ali inglizlarga murojaat qilib, bo'linmalarini turk uchoqlaridan mudofa qilish uchun Toifdan uchoq keltirishini so'radi. Bu istaklarga ko'ra oradan 10 kun o'tib-o'tmay 3ta ingliz uchog'i aytilgan joyda namoyishkorona turardi. Shunday katta qurol yonidaligi, shunday ko'makchilari borligi isyonchilarni g'ururlantirib yubordi. Lekin bu voqealardan avval Jamol Pasha Faxriddin Pashoga agar kerak bo'lsa tajribali uchuvchilardan yubora olishini aytdi. Biroq Madina mudofaasi topshirig'ini olgan Faxriddin Pasha bu taklifga e'tiroz bildirdi. Men musulmon olamining yuragi hisoblangan Madinani himoya qilyapman. Bu sharafli vazifani musulmon askarlarim bilan birga bajarmoqchiman. Shuning uchun nasroniy olmonlarni bu muqaddas shaharga kiritmayman. Agar yuborsangiz, faqat turk uchuvchilaridan yuboring. Tajribasiz bo'lsa ham mayli. Jasorat ba'zan tajribadan ustunlik qiladi. Faxriddin Pasha Jamol Pashoga nomi yozib, undan keladigan javobga ko'ra harakatlanishni rejalashtirdi. Zero necha kundirki joyida o'tira olmay qolgan. Shu isyonchilarni Yanbogacha quvib yoqasidan olsam va qisib borib dengizga uloqtirsam, deya o'ziga o'zi gapiryapti. Pashoning ichidagi qahr g'azab tobora kuchayibdi. Uning jahli xuddi tog'dan yumalab tushayotgan kichik qor bo'lagining tobora kattalashishiga o'xshaydi. Tez-tez bir ko'chki bo'lib ustlariga yopirilib bosib qolsam-da, deydi. Jamol Pashodan hujumga o'tish to'g'risida ko'rsatma kelgach, Faxriddin Pasha harakat rejasini tuza boshladi. Tayyorgarlikni tekshirdi. Hammasi o'ylab qo'yilgan. Qurol, aslaha, oziq-ovqat va suv tuyalarga yuklandi. Madinadan g'arb tomon yurilishi va duch kelgan isyonchilar tor-mor etilishi kerak. Katta qo'shin erta tongdan yo'lga chiqdi. Pasha shu ahvolda ham qo'shin bilan jangga ketayotganida ham tabiat go'zalliklaridan ko'z uzolmadi. Har qanday chirkinlikda bir go'zallik bor deyishadi-ku, to'g'ri ekan, dedi. Cho'l kabi bir xillik hukm suradigan joylarda ham nafis manzaralar namoyon bo'lishi cho'lga endi kelganlarning diqqat e'tiboridan chetda qolmaydi. Bunday manzaralar esa shu yerda yashaydigan xalqlarning e'tiborini tortmaydi. Ular ichidagi odatlanish ko'nikish tuyg'usiga suyangancha yashashda davom etaveradi. Pasha operatsiyani ayg'oqchilar keltirgan xabarlarga asoslanib boshqardi. Bo'linmalarning eng oldingi qatorida bordi. Basri Pasha bergan arabiy otga minishni juda istadi, ammo cho'lda uzoq yo'l yurishni o'ylab bu fikrdan qaytdi va tuya minishga majbur bo'ldi. Kun tandirdek qizidi. Erta tongdanoq 35 darajadan oshayotgan harorat tushga borib 55 darajaga yetdi. Tez yurar nortuyalar ustidagi turk askarlari jaziramada vazminlik bilan olg'a bordi. Harorat ko'tarilgan sari askarlarni tashnalik tutib, idishlaridagi suvdan icha boshlashdi. Boshoq qo'l ostidagi kuchlar bilan Suvayka degan qishloqni isyonchilardan tortib oldi. Faysal kichik bo'linmalari bilan Poshoning qarshisiga chiqa olmadi. Pashoning oldingi shiddat bilan harakat qila boshlagani xabari tarqalib, tog'dagi kuzatuvchilari ham buni tasdiqlagach, zudlik bilan Yanbo sari yurib, ingliz kemalariga chiqdi. Pasha o'ziga qarshi katta kuch chiqishini kutgandi, biroq bunday bo'lmadi. Isyonchilar turk qo'shini qarshisiga chiqa olmadi. Buni ko'rgan Pasha tezkor harakat qilib, hech bo'lmasa Qizil dengiz qirg'oqlarigacha borishni mo'ljallab qo'ydi. Yana bir muddat ilgarilagandan so'ng Garim selda yelkanlari xilpiragan kemalarni ko'rdi. Pasha ularga sinchkovlik bilan boqdi. Beixtiyor har joyda ular cho'lda, dengizda hoy buyuk Usmoniylar davlati. Ipak yelkanli kemalaring qayerda qoldi? Qayerda deb yubordi. Qaytishga qaror qildi. Yo'l bo'yi
manzil makonlarini ham ko'zdan kechirdi. Bu joylarga bir ikkita kuzatuvchi ham qoldirdi. U hech bo'lmasa Madinaga qaytgach bu yerdagi voqealardan xabardor bo'lib turishni maqsad qildi. Qo'shqa qaytishda yo'ldagi ayrim betaraf qabilalardagi ayollar hamda bolalarga yegulik va suv tarqatdi. Shuning uchun oziq-ovqat muammosi yuzaga kela boshladi. Fahriddin Pasha biroz qiynalsalar ham Madinaga eson-omon yetib olishlariga ishonardi. Ochlik va suvsizlikdan aziyat chekayotgan begunoh ayollar va bolalar ahvolini ko'rgach, Pashaning og'zidagi bo'g'zidan o'tmay qolgandi. Cho'lda eng oddiy hadiya yoki kichik yordam ham butun boshli qabilani o'z tarafinga og'dirib olish uchun yetarli. Pasha ham xuddi shuni ko'zlab ish tutayotgandi. Nortuya va yuk tashuvchi tuyalarining yem xashagi tugab qoldi. Cho'lning zo'r bazur yurayotgan bu zabardast hayvonlari oxirgi paytlarda kam oziqlangani uchun juda holdan toydi. Suvori bo'linmasi qo'mondonlaridan biri Pashaga yaqin kelib dedi. Pasham, tuyalarimizning majoli qolmadi. Qolmadi deganing nimasi? Bir qadam ham olga bosolmay to'xtab qoldi. Chorasizlikdan og'izlari ko'pirib bo'kirmoqda. Nima qilsak bo'ladi? Bilmadim, ammo bu tuyalar Madinaga yetib bora olmaydi. Ustiga ustak askarlarimiz va yuklarimizni ham tashimoqda. Obbo. Pasha vaziyatga juda achindi. Darhol nor tuyadan sakrab tushdi va yonidagi zobitga. Men borib bir qaraychi dedi. Ha, marhamat Pasham. Fahriddin Pasha tuyalar yoniga jo'nadi. Ularning ozg'un ahvolini ko'rib rahmi keldi. Ba'zilarining oyog'i titrardi. Pasha ularni biroz silab turdi. Bular harakat qila olarmikan? Yo'q, Pasham, bir qadam ham yura olmasa kerak. O'zingiz yaxshi bilasiz, tuyalar o'ta qaysar jonivor. Lekin yurishga kuchi qolmadi bularning. Boshqa tuyalar ham bularga ergashib yurmay turib olishi mumkin. Unda o'zimiz yayov ketishga majbur bo'lamiz. Unda nima qilamiz? Kuchsizlarini shu yerda qoldirishga majburmiz. Ya'ni ularning shu yerda o'lib ketishiga rozi bo'lamizmi? Afsus, lekin bu cho'lda oddiy holat hisoblanadi. Kimning kuchi tugasa boshqalarga yem bo'ladi. Bu gaplardan so'ng Pasha zobitning yoniga tez qaytdi. Sen boya nima deding? Nima dedim afandim? Oxirgi gapingni yana bir bor takrorlachi. Bo'linma zobiti Pashaning bu xatti-harakatlariga hayron bo'ldi, hatto biroz qo'rqib ham ketdi. Biror nojo'ya gap gapirib yubordimmikin? Pashaga tegib ketadigan gap aytdimmi? Deya o'ylay boshladi. Oxirgi gapini qo'rqibsa takrorlay boshladi. Kimning kuchi tugasa boshqalarga yem bo'ladi. Ha, bu so'zning ma'nosi xuddi Usmoniylarga o'xshaydi. Mana qara, hozir biz ham qiyin ahvoldamiz, ammo biz tugab ketmaymiz, ado bo'lmaymiz, hech kimga yem bo'lmaymiz. Atrofimizda payt poylab turganlar borligini sezish mumkin. Bundan xotirjam bo'ling, Pasham, hozir qarshimizdagi shu tog'larda yuzlab ko'z bizga qarab turgandir. Modomiki tik turgan ekanmiz, kuchimiz bor ekan, bizga hujum qila olmaydilar. Ammo yiqildikmi, tamom, bosh ko'taradilar. Pasha zobitning yelkasiga qoqib qo'ydi. Xavotir olma o'g'lim, aslo xavotirlanma, biz yiqilmaymiz. Yo'lga yaroqsiz hayvonlarni shu yerda qoldiramiz. Pashaning bu buyrug'idan zobit biroz ta'sirlandi. Cho'lda o'lim bilan yuzma-yuz qoldirilayotgan 45 bosh tuyani o'ylab, xuddi shuncha marta jarga qulagandek bo'layotgandi. Nortuyasiga minib ildamlar ekan o'z-o'ziga, ular hayvon bo'lsa ham tirik jon-ku. Insondek iching achir ekan, Allohim meni kechir dedi. Askarlar tuyalarni qoldirib oldinga ilgarilab borardi. Qoldirilgan tuyalar esa ketayotganlarning ortidan ma'yus qarab, goh-gohida bo'kirib qo'yardi. Ammo ketayotganlardan ortiga o'girilib qaraydigani yo'q edi. Nor tuyalarga minib olgan zobit va askarlarni "Mening ham tuyam shunday ahvolga tushsa-chi?" degan qo'rquv chulg'ab oldi. Cho'lda tark etilayotgan tuyalarning yuki boshqa tuyalarga taqsimlangan, ayrim tuyalarga esa 2 kishidan mingashib olishgandi. Ayrim askarlar yayov yurar, ma'lum vaqt o'tgach tuya ustidagi askarlar bilan o'rin almashdi. Fahriddin Pasha esa eng orqada qolgan, arang qadam bosib kelayotgan ozg'in bir askardan ko'z uzmay kelayotgandi. Bu askarning ahvoliga ich-ichidan achinib ketdi. Unga yaqinlashdi. Oyog'ini zo'rg'a sudrab bosayotgan askar yaqin kelayotgan odam Pasha ekanini ko'rgach, so'nggi g'ayratini to'plab biroz tezlashishga harakat qildi. Pashaning ortga qaytayotganini ko'rganlar unga ergashmoqchi bo'ldi. Shunda Pasha, "Siz yurishda davom etavering," dedi.
Keyin askerga yaqin keldi. Charchadingmi o'g'lim? Yo'q poshom, sizning askarlaringiz charchamaydi poshom. Poshsho bu javobdan allanechuk bo'lib ketdi. Gapirmoqchi edi, lekin ayta olmadi. Jim turishni afzal ko'rdi. O'zini qo'lga olgach dedi. Mening askarim temirdan emas. U ham et va tirnoqdan iborat. U ham charchaydi. Men charchaganim yo'q poshom. Ha, charchamaganingni ko'rib turibman, lekin hozir qo'mondoning sifatida buyuraman. Mening nortuyamga minasan. O'zingizchi, men yayov yuraman. Lekin pekini yo'q, o'g'lim, bu buyruq tamom va salom. Poshsho askarning tuyaga minishiga yordamlashdi. Keyin tez-tez yurib karvonning boshiga o'tdi. Zobitlar generalning yayov yurganini ko'rgach darhol tuyalarini berishni istasalar-da poshsho qabul qilmadi. Ular ham tuyadan tushib piyoda keta boshladilar. Poshsho bunga ham qarshi chiqdi. Bolalarim, borliqda ham, yo'qlikda ham hamma narsamizni baham ko'ramiz. Istirobimizni, xursandchiligimizni ham hamma narsa baham ko'riladi. Endi esa olg'a. Poshsho eng oldinda qumga botib-botib yurarkan, ortidan kelayotgan zobit va askarlar qo'mondonlarga cheksiz hurmat va muhabbat bilan boqardi. Qo'shin unga tobora bog'lanib bormoqda edi. Poshsho bo'lsa nigohini ufqqa qadagan ko'yi zilol suvi shildiragan shalolalar haqida o'ylab borardi. Madina qalasining eng yuqori burjida ufqni kuzatib turgan navbatchi askar shafaq chizig'iga tutash tog'larga qarab turarkan uzoq-uzoqlarni o'yladi. Masofalar olislarga cho'zilib ketgan masofalar. Uzoq-uzoqlar va undan ham narilar. Ona yurting Istanbulning, Anadolu'ning, Madinaning olis ufqlari. Vatan vatandan narida nima bor, kim bor? Biz kabi qayg'ularmi? Qiyinchiliklarmi, ochlikmi yoki suvsizlikmi? Yong'inmi, o'limmi? O'sha yoqlardagi askarlar ham biz kabi istirob chekarmikan? Bu askarning ko'zida taqdiriga tan berish, shu holatini qabul qilish aks etgan. Keyin uning bu qayg'usi xayol dunyosidagi sevinch bilan o'rin almashdi. Masalan, yurtimning har qarich yeri yoki olis chekkasi men bilmagan joylari, shildiragan suv oqqan shalolalari bormi? Qurt, qumursqa, parrandayu darrandalar, insonlarning ham suvga qonishi yuzidan ma'lum bo'larmikan? Tog'da och qolgan hayvonlarni ham o'ylab, har joyda yegulik tashlab qo'yiladimi? Haloldan topib halol bo'lishi huzur halovatlik hayot kechiradilarmi? Ana shunday baxtiyor va farovon joy bormi yana? Koshki shunday joy bo'lsa-yu, sharsharasidan to'yib-to'yib suv ichsam. Bu joylarda bir marotaba bo'lsin, muzdek kena yetarlicha suv icholmadik. Dengizlarni sipqorsam ham chanqog'im qonmasa kerak. Xuddi majnunga o'xshaymiz. Laylisini izlab cho'lu biyobonlarni makon aylagan majnunmiz go'yo. Laylalarimizchi, biz qaysi laylining ishqida savdoyimiz? Qaysi laylining ortidan shu joylargacha keldik? Bizni ota-onamizdan, do'stu yorimizdan, rayhon bo'yi anqib turuvchi tog'larimizdan ayirgan narsa nima? Bizni bu yerga chorlagan narsa nima? Ey qodir egam, buyuk Allohim, shu ufqlarni, tog'larni yaratgan cho'lning asl sohibi, sen bizni o'z panohingda asra. O'zingga omonatmiz. Biz dalli, g'ulli yigitlar, majnun kabi nozli yorimiz, ya'ni ol bayrog'imiz ortidan keldik bu yerlarga. Navbatchi askar ko'zini ufqdan uzmay o'zi bilan o'zi xayolan gaplashayotgandi. Keyin qulochini keng yoyib ko'zini moviy osmonga tikdi. Ey Parvardigor, bizga yomg'ir ber. Sharros quyadigan yomg'iringdan ber. Tuproqning, qumning ham chanqog'ini qonsin. Kuygan qalblarimiz o'sha yomg'irning sarinligini, o'sha yomg'irning isini tuysin. Biroz bo'lsa ham jaziramadan, issiqdan, haroratdan nari bo'laylik. Askar ufqqa sezilar sezilmas uchayotgan qushlarni ham ko'ra olayotgandi. Shafaq bilan tog'lar kesishgan nuqtada qoramtir dog'larni ilg'adi. Bu qora dog'lar go'yo harakatlanayotgandek, navbatchi askar bularni bulut deb o'yladi. Shu kungacha hech bunaqa bulut ko'rmagandi. Yo duosi qabul bo'ldimikin? Yomg'irli bulutlar rahmat olib kelmoqdami? Qiziqishi ortdi. Xuddi yaxshiroq ko'rib tanib oladigandek ko'zini katta-katta ochdi. Ha, u adashmagandi. Yomg'ir olib kelayotgan bulutlar tobora kattalashar, tez harakat qilardi. Bulutlar yaqinlashgani sari askarning sevinchi ortar. Salqin havodan nafas olishini o'ylab, xursandchiligi ichiga sig'madi. Qum namlandi.
Madinaning chang to'zonli ko'chalari, cho'lning kuyib kul bo'lgan bag'ri nihoyat suvga qovushadi. Ko'kdagi quyosh tobora qizdira boshlagani sabab o'ng qo'lini ko'ziga soyabon qilib qaradi. Nikohi ufqda edi. Boshiga bir ikki tomchi suv tomganini xayol qildi, xursand bo'ldi. Qo'lini ko'zidan tushirganida boshiga bir ikki dona chigirtka kelib tushdi. Bunga e'tibor qilmadi ham, ammo oldinga qaraganida ming-minglab chigirtka bulutdek yopirilib kelayotganini ko'rdi, hayron bo'ldi. Osmondan yomg'ir emas, chigirtka yog'ayotgandi. Chigirtka ham osmondan yog'adimi? Borgan sari ko'proq chigirtka badaniga urilavergach, ovozining boricha baqira boshladi. Chigirtka, chigirtka yog'ayapti, chigirtka! Bu hayqiriqni eshitgan turk zobitlari va askarlari usti yopiq pana joylarga yashirinish uchun qadamini tezlatdi. Shaharda ham harakat jonlanib qoldi. Mahalliy aholidan ba'zilari turklardek ichkariga kirmadi. Qo'liga qop va supurgi olib ko'chaga maydonga yugurdi. Bir lahzada osmon qorayib, quyosh yuzi ham to'silib qoldi. Shahar ko'chalari yu maydonlarida uylar chodirlarning ustida ming-minglab chigirtka sakray boshladi. Chigirtkalar bir zumda ko'kargan narsa borki bariga yopishdi. Bu manzarani derazadan kuzatib turgan Faxriddin Pasha Basri Pashodan "Bu chigirtka balosi qayerdan keldi?" deb so'radi. Ular ham bizga o'xshab oziq-ovqatdan qiynalgan. Hozir Madinada qancha bog' ekinzor bo'lsa, barini qiylatadi. Batamom yeb bitiradi. Ochiq aytishim mumkin, avval ham bunday holat yuz berardi, ammo chigirtkalarning bu qadar katta gala bo'lib kelganini o'zim ham ilk bor ko'rishim. To'g'ri, chundan ham hayratlanadigan hodisa. Arablar supurgi va qop ko'targancha zir yugurmoqda, nima qilishadi ular? Buncha chigirtkani supurgi bilan tozalab bo'lmaydi-ku? Basra Pasha bu gapga kulib qo'ydi. Yo'q, ular chigirtkalarni yeyish va ortganini sotish uchun yig'adi. Nima? Yeyish va sotish? Yo qudratingdan, bu hasharotlarni qanday qilib yeyish mumkin? Bilmadim, ammo ular yeydi. Robbim bizning ahvolimizni chigirtka yeyishgacha olib bormas inshaalloh. İnşallah. Oqshomgacha Madinaning har tarafini chigirtkalar bosdi. Yon atrofdagi ko'kargan nimaiki bo'lsa hasharotlar barini yeb ado qildi. Faxriddin Pasha esa qo'liga kurak va supurgi olib, to'g'ri Ravza-i Mutahhara tomon yugurib bordi. Payg'ambarimiz alayhissalomning qabrlarini mozor sahnini to'plangan chigirtkalardan tozalash uchun oshiqdi. Chigirtka istilosidan bir necha kun o'tib, Madina zaminini larzaga keltiruvchi qattiq portlash sodir bo'ldi. Bu portlash shafaq oqara boshlagan vaqtda yuz berdi. Qarorgohga chodirlarda yotgan askarlarning bari hujum boshlandi deb o'ylab, darhol qurollanib o'z joyini egalladi. Lekin portlash takrorlanmadi. Kuzatuvdan so'ng ma'lum bo'ldiki, Madina bekatiga siqilib kirgan bir isyonchi temir yo'lni portlatish maqsadida dinamit bilan yaqinlashgan. Ammo portlovchi modda qo'lida portlab ketgan. Faxriddin Pasha nazoratchilarga qattiq tanbeh bermoqchi bo'ldi, lekin bu fikrdan voz kechdi. Ertasi kuni 42-chi polk harbiy bayrog'iga kumush medalni taqish yodiga tushgach, qali qiladigan ishimiz ko'p. Ko'raylikchi, bu boshimiz hali yana nimalarni ko'radi, dedi.